17 ot kuchli motoblok xarid qilib olaman degan akalarimiz uchun Agro Series do'konlariga 17 ot kuchli original TH motobloklarimiz yetib keldi akalar. Shu munosabati bilan hozir sizlarga buni qisqacha ma'lumotini berib, narx-navolar bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Va faqat 7 ot kuchli motobloklar uchun agregat olib kelyapsan. Mani 17 ot kuchli motoblogim bor yoki 17 ot kuchli motoblok bilan xarid qilib olaman degan akalarimizdan iltimos tushgani sababli xuddi shunday 17 ot kuchli motobloklar uchun universal bo'lgan agatlarimizdan ham yasab olib kelib qo'yganmiz akalar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastki nomerlarga murojaat qilishinglar mumkin. Videoni boshlashdan oldin akalar, videoga bitta like bosib, bizga obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsanglar, kelganinglarda motoblokni narxlarini aytib o'tilayotgan narxlardan ham kamini qilib tushirib beriladi. Bo'lmasa motoblogimizni ma'lumotini boshladik. Motoblogimiz yoqilg'i turi benzin, benzin baklari 5 litrli qilib ishlangan. Yurg'izish joylari xohlaganlar uchun bu tomonda zavodni orqali yarim tarafga zavodit oldirsa bo'ladi. Xohlaganlar uchun statorga, ya'ni kalitga. Bu tomonda kalitlar qo'yilgan, ya'ni oldi tomonlarida yarimta bossangiz bunga ham zavodit olib ishlab bera oladi. Statorlari katta statordan qo'yilgan bo'ladi. Akkumulyatorlari GRV akkumulyator bo'ladi. Motoblogimizni old tomonda tunda yurib ishlash uchun led faralarigacha qo'yib qo'yilgan. Led faralari sizga tunda yurish imkoniyatini beradi. Motoblogimizda воздухный filtri массивный qilib ishlangan. Массивный filtriga 100 gramm 50 gramm quyib bergan bo'lsanglar, motorlarga kirayotgan havodagi changni ushlab qoladi va motorlarning umrini uzoq qilishiga sababchi bo'ladi. Motoblogimizni ballonlari katta, широкий 612 ballon qo'yib ishlangan. O'zini komplektida xuddi shunday 5 qatordan 10 qator bo'lgan original qalin-qalin frezalarigacha bo'ladi. Motoblogimizni reduktori hozirda bu motoblogimiz reduktorlari katta 750 tali reduktordan qo'yilgan. Bu motoblogimizni boshqa 650 tali, 700 tali reduktorlisi bor. Ular простой roq bo'ladi. Mana shu 750 tali reduktorlisi eng katta reduktor hisoblanadi va eng originali hisoblanadi. Xo'p, arqa tomonida pastki reduktorni ko'rsatib o'taman akalar, ko'rishinglar mumkin. Reduktorlari juda ham katta qilib ishlangan. Reduktorlariga qo'shimcha shesternalar qo'yib, blok sistemalarigacha qo'yib qo'yilgan. Motoblogimizda rollari baquvvat rollardan qo'yilgan, uzun rollardan. Motoblogimiz rolini bemalol o'ngga chapga qilib 360 gradusga aylantirib, tepaga pastga qilib o'zangga moslab ishlatishinglar mumkin. Skorlari oldga ikkitani, orqaga bittadan skorlar bilan qo'yib ishlangan. Motoblogimiz TH bo'ladi, original Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Motoblogimiz orqa tomonida qishloq xo'jaligi VOM mavjud. Qishloq xo'jaligi VOMga karcher sistemalar, роторный косилка lar, жатка apparatlarini qo'yib bemalol o'tlarni o'rib, suvlarni sachishlari mumkin. Buni ishlashni ham bitta ko'raylik degan akalarimiz uchun xuddi shunday 17 ot kuchli motoblogimizga karcher sistemani установка qilgan videomiz bor. Shuni qo'yib sizlarga bitta ko'rsatib beramiz. Agar yoqsa bizga obuna bo'lib, bitta like bosib, kommentariyaga omad deb yozib qo'ysanglar bo'ldi akalar. Bo'lmasam qani ketdik. Mutki որ ինձ ցույց տաս, որն է սերը, կգամ ես։ Ishlashlarni ham ko'rdinglar, karcher sistemada bemalol motoblogimiz suvlarda uzoqqacha 7, 8, 9, 10 metrgacha bemalol suvga bera olyapti. Xuddi shu motoblogga karcher sistema qo'yilgan, mana shu yerda o'zi ishlatilgan. Videoni ham ko'rdinglar akalar. Agar yoqqan bo'lsa, bitta like bosib bizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Endi agatimizga keladigan bo'lsak, agatimiz Bravo firmani agatlari bo'ladi akalar. Bemalol buni ichkariga tashqariga qilib ishlatishinglar mumkin. Xohlasanglar orqasidagini olib qo'yib oldi ikkitani ishlatishinglar mumkin, xohlasanglar oldi ikkitani olib qo'yib bitta orqadagini o'zini ishlatishinglar mumkin bo'ladi. Bemalol bularni o'rniga kartoshka kapatillarni ham qo'yib ishlatishinglar mumkin akalar. Регулировка lari ham ikkita joyda bo'ladi, ko'rganinglarda bemalol tepaga pastga qilib ichkariga tashqariga qilib ishlatishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p, narx-navolarga keladigan bo'lsak akalar, narx-navolar motobloklarimizni narxlari 17 ot kuchlilari 7 million 800 ming so'mdan 9 million 500 ming so'mgacha har xil modellari bor, benzinlilari. Agatlari xuddi shunday agatlarga keladigan bo'lsak 700 ming so'mdan Buni boshqacha turlari ham bor, 700 ming so'mdan 2 million 200 ming so'mgacha har xillari bor. Ekran pastida nomerlarga murojaat qilganinglarda yana ham qisqacha ma'lumotini berib, to'liq narxnomasi bilan tanishtirib o'taman. Kimga xuddi shunday motobloklar yoki xuddi shunday 7 ot kuchli motobloklar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekran pastida nomerlar qoldirdik. Bemalol murojaat qilib, xarid qilib olishinglar mumkin.